Umida xonadoniga o'zingizni bulbul ovozingiz bilan, ajoyib soz suhbatingiz bilan xush kelibsiz. Qadamlaringizga hasanat, boshingiz xalqimizni yaxshi kunlardan, to'ylardan chiqmasin. Shunday ekan, salom, salom, kelin salom, qarang, yuzlaridan nur tomgan, so'zlaridan bol tomgan, yursa yurishlari chiroyli, kulsa kulishlari chiroyli, hammani o'ynatib, doira chalishlari-yu, qo'shiq aytishlari chiroyli. Salom, salom, kelin salom, qabul aylang. Zila Xalpa opajon, singiljon, sizga salom yor yor, kelin salom yor yor. Egiling, Xivadan ataylab sizni to'yingizga xizmatga kelgan, belini mahkam bog'lagan, to'y xizmatimda shaylangan, Qudrat og'amlarni, Umid akamlar bugun to'yga kelib hammani ko'nglini olgan Zilyapkangizga juftan salom yor yor, kelin salom yor yor. Ana Zilyapka muborak bo'lsin, kelin salomlar. Hamisha mana shunday to'ylarda ko'rishmoq nasib qilsin.